Nega biz tez charchaymiz? Biz ko'p o'tiramiz, kam harakat qilamiz. Natijada qon aylanishi sekinlashadi. Qo'l va tanadagi kanallar tiqilib qoladi. Sharq tabiblari aytadi, agar kanallar ochiq bo'lsa, qon yaxshi aylanadi. Odam yengil va sog'lom bo'ladi. Qo'llardagi asosiy kanallar: bosh barmoq o'pka kanali, ko'rsatkich barmoq yo'g'on ichak, o'rta barmoq perikard kanali. Bu yurakni himoya qiluvchi parda. U yaxshi ishlasa, yurak va qon aylanishi sog'lom bo'ladi. Bezak barmoq, 3-isitgich kanali. Bu kanal butun tanadagi issiqlik va energiyani boshqaradi. U faol bo'lsa, odamda ko'p kuch va kayfiyat yuqori bo'ladi. Kichik barmoq, yurak kanali. Qo'l orqasi, bel va umurtqa. Xulosa, ko'p harakat qiling, ko'p mashqlarni bajaring. Qon aylanishi yaxshilanadi, charchoq ketadi, energiya ko'payadi.